Mana shu obunachilardan bittasiga mana 100 dollar berib yuboraman. Militsiyadan qochganiga manimcha bir qiynaladi-yo. Bugun xudo xolasa bozorni yaxshilab analiz qilib, yangi sohani topishga harakat qilamiz. And what I posted on this channel was videos about the World Cup. Channel. It is called Extinct Zoo. It is currently estimated YouTube channels. So you go to the channel, 14 videos, Profilim shundoq pastda ссылка bor, ссылка ni ustiga bir marta bossanglar, Telegram kanalimga o'tib ketadi. Bunga постоянно xudo xolasa shunaqa videolarni tashlab boraman, buni ko'rib sizlar ham bilim olsanglar bo'ladi. Jigarlar, keyin kanalga obuna bo'lib kuzatinglar. Mana xudo xolasa agar shu oy 5000 ta bo'lsa, mana shu obunachilardan bittasiga mana 100 dollar berib yuboraman. And hit create. Okay, our character sheet's ready. Jarayonda. Nima, nima jarayonda? Hamma nima so'rayotgan, hamma jarayonda. Mana o'ziga o'zi yuraman. Alo. Alo, Akmaljonov, ikkita militsiya qidirdi. Baxting. Shunaqa gaplar, soat 7:30 dan oshdi. Shunaqa qilib bugungi videomiz tugadi. Sizlar bilan ertangi kunda ko'rishguncha.